Samarqand shahrida yashovchi Feruza Karimova tug'ilganida shifokorlar uning ko'zlarida tug'ma katarakta bilan tug'ilganligini aytishgan. Keyinchalik bu dard Feruzaning ikki farzandini ham chetlab o'tmadi. Uzoq yillar og'ir dard bilan kurashib kelgan ona va uning farzandlari Respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikroxirurgiyasi ilmiy amaliy tibbiyot markazi Samarqand filialida Xitoy Xalq Respublikasi o'rtasida oftalmologiya sohasida tajriba almashish va hamkorlikni rivojlantirish maqsadida tashkil etilgan Nurli yo'l aksiyasi doirasida operatsiya qilindi. Ona va uning jajji farzandlarini ko'pdan buyon qiynab kelayotgan tashvishi aridi, darddan forig bo'ldi. Bizaga shunaqa taklif berishdi, shunaqa xitoyliklar kelyapti, vrachimiz tavsiyalari bilan biz kelgan edik. Keyin ko'zimizni operatsiya qilishdi o'zimni, ikkita bolachamni. Umid bor, bir kurs lechini olishimiz kerak. Yana davolanishga xullas umid bor ekan. Xitoylik do'stlarimizga, doktorlarimizga ham. Pastdarg'omlik 78 yoshli Omon Abdushukurovning ham keksalik chog'ida ko'zi xiralashgach, shifokorlar otaxonning ikki ko'zida ham asoratli katarakta borligini aytishgan. Aksiya doirasida 4 yil oldin uning ko'zida murakkab jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan bo'lsa, bugun yana bir bor ko'zi ravshan bo'ldi. Bundan 4 yil ilgari ko'zimni operatsiya qildirdim. Xitoylik do'stlar kelib, operatsiya qildirdi. Mana bugungi kun 23 yil chap ko'zimni operatsiya qildirdi. Xo'p, og'riqsiz. Hech qanaqa bilinmadi. Bu insonlarga kattadan katta rahmat aytaman. Prezidentimiz shunaqa sharoit yaratib qo'ygan uchun rahmat aytaman. Aksiya doirasida Xitoy Xalq Respublikasidan tajribali oftalmologlar Samarqand, Jizzax hamda Navoiy viloyatlaridan ko'z kasalliklari bilan og'rigan bemorlarni tekshiruvlardan o'tkazishdi. Первый раз мы в 19 году приехали. Я оперировали почти 500 операций. В этот раз мы решили здесь тоже почти 500 операций. Мы были в Бухаре, а сейчас в Самарканде. Все операции выполнили успешно, и включая операцию по врожденной катаракте детей. Hozirgi kunga qadar 15 nafar tug'ma katarakta bilan tug'ilgan bolalarda jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Aksiya hali davom etadi. Maqsadimiz jami 500 dan ortiq bemorlarni jarrohlik amaliyotini bajarish kerak bo'lsa, Samarqandning o'zida 300 dan ortiq bemorlarni ko'zlarini operatsiya qilish reja qilingan. Mana bu aksiya davrida olib kelingan yuqori texnologik uskunalar ham bu filialda qoldirilyapti. Bu esa shu yerdagi kadrlarimiz malakasini oshirishda, ularda amaliyotda yuqori texnologik usullarni bajarishda qo'l keladi. Bundan tashqari aksiya yakuniga qadar 300 nafar bemorlarda yuqori texnologik jarrohlik amaliyoti o'tkazilishi rejalashtirilgan.